Sizlar bilan yana men Yaxin kanali do'stlar. Короче, bugungi videoda biz sizlar bilan DLC o'ynab maza qilib dam olishga harakat qilamiz do'stlar. Короче, biz o'yinni boshladik do'stlar. Futbolni men birinchi marta o'ynayapman. Nima bo'lishini bilmay birdaniga play tugmasini bosib yubordim do'stlar. Mana nima bo'lyapti? Oshtaki deyapti. Biz qaysimizligini bilmaymiz. Dadam so'rashyapti. Endi Vellikem bir bolasi. Короче, tushunmayman buni. Короче, do'stlar. Biz videoni boshladik. Biz albatta gol urishimiz kerak bor-ku. Voy, блядь. Yetib yuborgan komanda ekanda. Do'stlar, futbolni yirtib yuboramiz biz. Do'stlar, bizda texnik nosozlik bo'lib qoldi. Короче. Nice pass. Nice. Ajoyib degan do'stlar, biz inglizchani qiyib yuboramiz. Aniki. Ko'ryapsizlarmi? Fantastik. Fantastik. Tuzuvri. Qani, golimiz ko'rishimiz kerak. Yon tomondan. Shu onag'arning bolasi. Gollar iti ko'pi. Bo'ldi. Bo'ldi, qaytib chiqamiz endi uni. Biz boshladik o'yinni, короче. Anakay. Ana gol, ikkinchi gol do'stlar, yirtib yuboraman deb futbol. Geri Kobel degani urib berdi golni, yirtib yubordi golni. Ko'ryapsizlarmi, futbolni qiyib yuboraman desa ishonmaysizlar bu. Ketdi, uchinchi gol. Do'stlar, uchinchi gol. Ishoninglar. Uchinchi golni biz yirtib yuborib, kiritib yuboraman borku. Ishonaveringlar. Is this moment bilmayman, gol. Bilet borku, yirtib yuborgan ekan. Qani kung fu ishiga solayinda men bir. Is moment. Hey, is moment. Hozir yirtib yuboraman boru. Yirtib. Ko'ting yirtingni. Qani tezlik super. Hey, onangni. Do'stlar, hech qachon sizlar onadan ketmanglar. Yaqinda ikki dona video chiqardim. Yo, bilet. Offside deyaptimi? Nafik. Super. Topding, lekin ukam. Lekin dahshat, lekin dahiya yorib yuboradigan yo'llar bor-ku. Borku. Do'stlar. 45 minut. Bunlar endi yurakka beringlar. Boshlab endi o'yinni. Ey, bilet. O'zi ham yirtib yuborgan ekanman. Futbolda ham. Borku dahiya. O'ynashni bilmayman desa ham, lekin do'stlar, futbolchi almashtiramiz. Yo, onangni. Yo, onangni. Yo, onangni. Yo, onag'arning bolasi. Do'stlar, tushunmayman. Do'stlar, короче, biz endi texnik nosozlikda He dribbles the ball forward. Endi nima qilaylik? 3-0. Won the ball. Ronaldo shuncha gol urganmi? Ayting hali. Super super. Fantastik, fantastik. A strong tackle. Ha, uchinchi gol. Will we see a goal? The goalkeeper receives the ball. Onangni yemgur. Qayerga ketyapsan? Ichib olganmisan, блядь, porka? Oh, that's a poor pass. Borki bolalar. Ko'tini yorib biz. Is there time for a consolation goal? Their fans haven't had much to cheer. He's in control. Yur. An expert tackle. Confident pass. Men senga ishondim, пацан. Great dribbling. Well timed then. Great Burchak. defending. What an Goal. opportunity. He was off Barke, target before, Barke. and he finds the side netting. They're winning, Yırttı but they're oradan still Barke. going for more goals. A careless pass there. A misplaced pass. Do'stlar, bizda 398 ta obunachi bor. Shuni 400 taga yig'ib beringlar. Men A long do'stlarim distance bilan, pass. To'g'ri, ukam bilan emas, balkim That pass boshqa could have been better. Aka uka And the gaming referee calls time on this exhibition game. I wonder what the managers learned kanallarga about kim this obuna squad. bo'lgan bo'lsa, rahmat, do'stlar. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Ey. Sizlardan nima ketdi? 400 ta bo'lsak bo'ldi, do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.